Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz dindoşlar, inşallah bugün Arabistan yarım oralını İslam beşiğine tanlanışının hikmeti borasida söz yurtamız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin siretleri o zat yaşayan zemin hakkında gapirishdan oldin. Allah Ta'ala'nın aynen Araplardan peygamber çıkarışı ve şu bilen bir qatorda dinni Arabiston yarım oralidan tarqalishining taqozo qilgan hikmati haqida so'z yuritamiz. O'sha vaqtda ikkita katta imperiya bor edi. Fors imperiyasi va Rum imperiyasi. Undan tashqari Yunonlar va Hindlar bor edi. Fors imperiyasi haqida gapirar ekanmiz qisqacha bularning aksari majusiylik, otashparastlikka ergashardi, shu dinda edi ular. Hokimlari ham xuddi shunday edi. Lekin bular shunday bir jaholat botqog'iga botdi ki, shu qadar e'tiqodga bordi ki, inson tanasi bundan uzoqlashib, inson tabiati ko'tara olmaydigan darajadagi jaholat botqog'iga botdi. U ham bo'lsa, ularda onalariga, singillariga, qizlariga uylanishlikni ruxsat dedi-da, va shu bilan qatorda kimda-kim onasiga uylansa, qiziga uylansa yoki singlisiga uylansa, eng yaxshi ishini qilgan bo'ladi degan darajaga borishdi. Bu jaholatning eng yuqori botqog'i. Shu o'rinda bir narsani aytib ketay. Bugungi kunda g'arbliklar ham bir jinsliklar to'g'risida o'zlarini davlatlarida ruxsat berishni so'rash bilan bir qatorda. Bunga erishdilar ham qaysidir ma'noda. Lekin bugun mana shu 5-asrda bo'lgan voqea g'arbda takrorlanyapti. Ular bugun er, ya'ni ota o'zini qiziga uylansa nima bo'pti? Ona o'z o'g'liga xotin bo'lsa nima bo'pti degan demokratik, ya'ni huquqni so'y insonlik huquqini so'rayaptilar. Bu 5 asrdan keyin yana dindan uzoq bo'lgan, xudodan uzoq bo'lgan insonlarning fikrlariga qaytyapti. Alloh taolo bundan asrasin. Demak, bu yangilik emas. 5-asrda ham bo'lgan, forslarda bo'lgan. Va 5-asrda hukmronlik qilgan forslarning hukmronlaridan biri Yazdajir degan inson o'zini qiziga uylangan. Bu hujjat bu. Bu tarixiy voqea. Undan tashqari, ba'zi bir forsliklar Mazdakiya degan dinga ham e'tiqod qilgan. Bularning e'tiqodiga ko'ra, ular deydilarki, erkak bilan ayol nikohsiz bir-biriga halol. Ya'ni qaysi erkak, qaysi ayol bilan yashagisi kelsa yashab ketaversin. Uni aynan sovchilik qilish bizning tilimizda yoki nikoh qilib e'lon qilish shart emas. Xohlagan ayol eri bo'lib turib boshqa erkak bilan yashaversa bo'ladi degan e'tiqoddagilar ham bor edi. Va mol-mulk hamma uchun bir-biriga bab-barobar. Suv bir bulog'dan chiqqan suv hammaniki bo'lgani kabi mol-mulk ham hammaniki, hech kimniki bo'lish kerak emas degan fikrga bordi. Demak, forslar imperiyasidagi xalq chirishni boshlayotgandi. Bu tomondan rumliklarning asosiy fikri, xayoli ular bilamiz juda katta qudratga, kuchga ega bo'lgan mustamlakachilik, ya'ni bosqinchilik. Ana shunday bir holatda ularning ichidan ham nizo chiqishni boshlagandi. Qanday nizo? Misr va Shomdagi nasoralarni bir-birlariga ziddiyatlari, Rumni o'zida bo'layotgan ziddiyatlar, bularning e'tiqodi va bularning jaholiyatligi hech qachon forslardan kam emas edi. Bular ham sekinlik bilan forslarga yetib oladigan darajada edi. Yunonlar esa, yunonliklar og'zaki afsona va xurofotlar bilan, hindlar ham xuddi shu shaklda edi. Biz demoqchi bo'lgan narsa shuki, demak, markazda Arabiston yarim oroli turibdi. O'ng tomonda Fors, chap tomonda Rum va Yunonlar, Hindlar turibdi. Alloh taolo markazdan turib mana shu insonlarni, jahiliyat botqog'iga botayotgan insonlarni dini bilan isloq qilishlikni iroda qildi deydi muarrix ulamolarimiz. Aynan yarim orolni tanlanishining yana bir katta hikmati bor. Hojilar, bilasizlar, ya'ni ziyoratchilar Makkaga kelishgan, Ka'bani tavof qilishga turli xil yurtlardan, deylik Shomdan, Yamandan va boshqa davlatlardan, Kufa, Basradan kelishgan. Demak, payg'ambar shu zamindan chiqsa, payg'ambar shu joydan da'vat qilsa, musulmonlikka kirgan insonlar yurtiga qaytib, o'z xalqini islomga da'vat qilardi. Demak, markazlashtirish. Bu bir ma'noda. Ikkinchi bir ma'noda esa Ibrohim alayhissalom Makkani o'ziga ham tinchlik va ne'matlarini ziyoda qilib berish ni duo qildilarda, zurriyotlardan payg'ambar chiqishini duo qildilar. Mana shu duoning ijobati o'laroq Makka tinch shaharga aylandi va Makkadan payg'ambar chiqdi va shu shaklda din yoyilishi boshladi. Azizlar,
To'g'ri, arablar ham bu vaqtda o'ziga yarasha jahiliyat qorong'uligiga, botqog'iga botishda unutilmas bir holatda edi. Chunki bilamizki, ular o'zlari uchun bu narsani or nomus deb qiz tug'ilganda qizlarni tiriklay ko'mish ham arablarda bo'lgan. Lekin ularning buzilishi yuqorida aytgandek fors yoki rumdek bo'lmadi. Ularda o'ziga yarasha ibosi bor edi, o'ziga yarasha aytgan narsasiga ahdiga vafo qilish bor edi. Jahiliyat vaqtida ham bir-biri bilan arablar kelishsa urushmaslikka to'xtatardi, ahdiga vafo qilardi. Yoki bo'lmasa, agar ehson qilish, ya'ni xayriya qilish bo'lsa, xayriya qilishda haddan tashqari isrofgarchilikka yo'l qo'ysa-da, arablar mana shunday holat bilan butun o'sha vaqtda, o'sha zamonda nomlari tanilgan edi. Lekin yuqorida aytgandek, bularda ham jahiliyat bor edi. Demak, Alloh taolo Arabiston yarim orolidan dinni tarqalishini iroda qilishining hikmati shuki, butun atrofga din tarqalsin, butun atrofdan o'zining baytini tavof qiluvchilarga kelganda musulmonlar ularni dinga da'vat qilishdan foydalansin. Bu narsa hozir ham davom etib kelyapti. Bizdan oldingi xalifalar, amirlar, podsholar davrida ham foydalangan bo'lsa, bugungi kunda ham mana shu zamindan turib dinni tarqatish harakati davom etmoqda. Alloh taolodan so'raymiz. Bu dunyoni yaratgan ekan, bu dunyoda yaratilgan barcha mahluqotlar bor ekan, har birini tagida hikmat bor, har birini tagida manfaat bor. Barchalarimizni hayotda yashar ekanmiz, rizqni, ne'matlarni hayotimizga ibrat nazari bilan, hikmat nazari bilan qarab, o'ziga xolis banda, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga xos ummat bo'lishligini Alloh barchalarimizga nasib qilsin. Keyingi suhbatlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.